Sardor Gangster ham video qo'yibdi. Boburjon qashqadaryolik do'stim, jigarim, birga o'tirganmiz, 15 minut bo'lsa ham yordilaring. Mana u haqiqiy oktagonni ham enasini eslatadi и boshqa ligalarda ham men javob beraman. Qasam ichib aytaman, mana uni ushlab qasam ichib aytaman. Mana shu liga, mana hamma yozsin, номер один bo'ladi. Bobur Abdulaziz, qashqadaryolik Boburjon, yordilaring, onasini emsin, uxlamay kuzatdik. Tabriklayman, O'zbekistonni bayroqlarini ko'tarib, bundan ham yuksak qilinglar. Xudo xohlasa, keyingi бой laringga biz ham o'z hissalarimizni qo'shamiz va yo'llaringda turamiz. O'zbek сила. Mana настоящий o'zbekni kuchini his qilgizdilaring. Butun Osiyoga, butun yer yuziga his qilgizdilaring. Jonlaring sog' bo'lsin. Bars, красавчик. Trenerlaring ham zo'r inson. Maza qildim. Самый главный. Odamlar ham kayf qildi. Layklarni bosib, поделиться qilib qo'yinglar. Eko Bobur ham yordi, O'zbekistonni kuchini his qilgizdi bular. Qashqadarинский волк Boburjon akamiz hozir кулачка da бой o'tkazyapti, aziz qadrdonlar. To'g'ridan to'g'ri tomosha qilib o'tiribman Dubayda. Bunaqa jang kosmosda ham bo'lmagan. Birinchi raundda ikkita nokdaun. Inshaalloh, hozir ikkinchi raundda inshaalloh nokaut kutib turibman. Qashqadaryo, Surxondaryoni tandirni yeb katta bo'lgan bolalar mana shunday jang ko'rsatadi. O'zbekiston olg'a! Surqashim meni. Bobur aka, молодец. Joningiz omon bo'lsin. Bitta joyda, bitta tuproqda kindigimiz to'kilgan. Inshaalloh, ikkinchi raundda nokaut. Olg'a, O'zbekiston!